Men nechun sevaman O'zbekistonni? Tuprog'in ko'zimga aylab tutiyo, nechun vatan deya yeru osmonni? Muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo? Yoki quyoshimi? Sevgimga sabab axir quyoshli-ku butun Osiyo. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Bog'larin jannat deb ko'z-ko'z etaman. Nechun ardoqlarkanman tuprog'ini men? O'paman tuprog'ing bebaho vatan. Aslida tuproqni odil tabiat taqsim aylagan-ku yer yuziga teng. Nechun bu tuproq deb yig'ladi Furqat? O Qashqar tuprog'i, qashshoqmiding sen? Men nechun sevaman O'zbekistonni? Sababini ayting desalar menga, shoirona go'zal so'zlardan oldin men ta'zim qilaman ona xalqimga. Xalqim, tarix hukmi seni agarda mangu muzliklarga eltgan bo'lsaydi, qorliklarni makon etgan bo'lsayding, mehrim bermasmidim o'sha muzlarga? Vatanlar, vatanlar mayli gullasin, bog' unsin mangulik muzda ham, ammo yurtim, seni faqat boyliklaring uchun sevgan farzand bo'lsa, kechirma aslo.